Sekin, sekin, sekin. Qishlog'im, срочно muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallani hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, куколка cha qilmaymizmi? Qilamiz, qilamiz. Женский совет o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak, qarsak. Buva, Ha, hokim kelsa mazza bo'larkanda. Nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Onangni eri bo'ladi. E, til yo'qolay taytu. Nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga давай. E? Давай, hamma tarqal. Tez, tez, tez. Hokim buva kelguncha qilaylik куколка cha. Hokim buva kelguncha qilaylik куколка cha. Yaxshi, женский совет. Xo'p, raisim. Men ketdim, odam kam, odam olib kelaman. Sen nazorat qilib tur, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, raisim. Sen kim, Madonnami? Bir so'm Yo'q, Sapargul. Nima achishda qolgansiz, Sapargul? Voy. Ishlang, ishni qiling. Men Xo'p, bo'ladi, ketdim. raisim. 941-yili. Do'yormali. Rais buva, assalomu alaykum. Alaykum assalom, ey qara. Ertaga hokim buvani shaxsan o'zlari kelyapti qishlog'imizga. Hamma o'qituvchilarni yig'asanda daraxtlarni oqlaysanlar, tushundingmi? E, rais buva, biz daraxt oqlasak, o'quvchilarga kim ilm beradi? Bular bo'sh qolishadi-ku. Ha, o'quvchilar bo'sh qolyapti, ha? Bo'lmasa hamma o'quvchilarni olib chiqasanda latokni tozalashsin. Hokim kelyapti, a. Faqat menga kerakmi hokim? Bu turinglar, ha, tur, tur. Bog'bon, 100 ta mana shu ko'chatingdan berasan, hokim kelishiga yo'llarimizni yega ekamiz. Pulini kim beradi? Ha, hokim ketgandan keyin sug'urib-sug'urib qaytarib olib kelaman. E, shunaqasi bo'ladimi? Ha, bo'lib kelgan-ku, shuncha qilardik-ku, esingda yo'qmi? E, Bitta tikan qolmasin, hamma daraxtni oqlanglar. Ha, oqlaylik. Давай, давай. Ha, bizga xizmat yo'q. Menga qara, алкаш. Sanga xizmat, shu hokim ketguncha ichmasdan turgin, iltimos sandan. Voy, bina, u qiyindir. Qishlog'imiz uchun harakat qilib ko'r, bir kun ichma. Bor, bor. Rais buva, Ha. bu hokim so'zi qanday paydo bo'lgan o'zi? Savol 18-asrda bitta kostyum shim kiygan odam uzoqdan kelayotgan ekan. Buni ko'rgan odamlar, "O, kim kelyapti? O, kim kelyapti?" Shu bilan hokim bo'lib ketgan ekan. Ha, kim kelyapti? E, bari senaqa. Boshqa savoling yo'qmi? Boshana. Ichma. Ye. Texnologiya. Texnologiyami nima deydi? Texnologiya. Rais bobo innovatsion. Mana bu yigit Turkiyada non yopadigan tandir olib.